Yo'qliklar, assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan 20 yildan beri bir xil ta'mga ega bo'lib, bir xilda tayyorlanib keladigan o'sha mashhur hot-dogni yeb ko'ramiz. Bu hot-dog haqiqiy retro hot-dog. Yoshlikka bir qaytamiz. Menimcha bu yerni haqiqiy andijonliklar biladi. Bu o'sha mashhur Navoiyda oldidagi Bezot aka hot-dog. Do'stlar bilan, yaqinlar bilan kelib o'tirish uchun ajoyib sharoitlar bor, atmosfera prosta bomba. Bu hot-dogni yeb haqiqiy yoshligingizga qaytasiz. Haqiqiy yoshlikdagi retro hot-dog. Narxlari ham hamyonbop. Narxlari oxirida. Mana ko'rib turganlarda Bestakan hot-dogi o'sha mashhur urush davridan beri bor desa ham bo'ladi bu hot-dogda. Bismillah. Nima deyapsan? Alhamdulillah, vahshiy maza. Gap bo'lishi mumkin bo'ladi. Siz ham yeysiz ketda ichlarini ko'ryapsiz. To'g'ridan umuman hech narsasini mahsulotlarni ayirmaydi. Yosh kattalar bo'lsa, bu hot-dogni uyga borib yedirsangiz ham o'sha yoshligini eslab maza qilib yeydi. O'zgarmabdimi ta'mi? Gap yo'qmi ta'miga? O'sha ta'mi o'sha. Gap yo'q borib. Qaranglar, ichlari ham to'ldir. Mana narxlari, ko'rganlaring. Bu yerning manzili 30-maktab Noyobod o'rtasidan kirasizlar. Orqa eshigiga kelishinglarda mana shu darvoza ekrani turibdi.